Time management nima degani? Vaqtni boshqarish. Vaqtni boshqarishda hammamizda muammo bor, to'g'rimi? Qiladigan ishimiz ko'p, uyga vazifamiz ko'p, darsimiz ko'p, to'g'rimi? Qiladigan ishimiz ko'p, uyga vazifamiz ko'p, darsimiz ko'p, lekin nima qilmaymiz? Ulgurmaymiz. Xo'p, hammamizda 24 soat vaqt bor, to'g'rimi? Menda ham 24 soat vaqt bor. Lolada ham 24 soat vaqt bor, Muhammadda ham 24 soat vaqt bor. Hammada 24 soat bor. Kimda 24 soat 1 minut vaqti bor? Kimda 1 minut oshiqcha vaqti bor bizdan? Yo'q-a? Hammamizda 24 soat vaqt bor. Kimda 20 soat vaqti bor? Yo'q, ustoz, menda 24 soat emas, 20 soat vaqt bor menda degan. Bormi shunaqa odam? Yo'q, hammamizda 24 soat vaqt bor. Endi keling, mana shulardan sizlarga bitta-bitta o'rgataman. Birinchisi, uyga vazifa bajarishda Pomodoro texnikasi degan texnikamiz bor. Bugun shu haqida siz bilan gaplashamiz. Pomodoro texnikasi. Vaqtni boshqarish, bu texnikalar vaqtni boshqarish va chalg'itishni oldini oladi. Chalg'itish. Shunaqa holat bo'ladi. Dars qilyapsiz. IELTS uchun, reading uchun, listening uchun, grammar uchun yoki bir boshqa matematika qilyapsiz, fizika o'qiyapsiz, tarix o'qiyapsiz, universitetda nimadir vazifangizni bajaryapsiz, lug'at o'tyapsiz, farqi yo'q. O'tirib bajarishingiz kerak. Xo'p, Pomodoro texnikasi nima deydi? Bizga kerak bo'ladigan bitta narsa timer kerak bo'ladi. Nima kerak bo'lar ekan? Timer kerak bo'ladi. Deylik, mana reading bajaryapmiz yoki lug'at bajaryapmiz, boshqa narsa bajaryapmiz, o'tiramiz, uyga vazifamizni boshlaganmiz. Bir vaqt topdik. Bu qanaqa? Timer kerak bo'ladi. Timer o'sha Pomodoro texnikasida maxsus dasturlar ham bor, programmalar ham bor. Undan tashqari oddiy o'zingizning telefoningizdagi soatdan timerni yoqsangiz bo'ladi. Bu qanaqa texnika bo'ladi? Bunda mana bunday qoida. 25, 25, 25 va 20, 15 qoidasi. Nima degani bu? 20 daqiqa vaqt qo'yasiz, o'sha 20 daqiqa dars qilasiz. Masalan, internetdan o'chirib qo'yasiz, kanallarni o'chirib qo'yasiz, 20 daqiqa dars qilasiz. Budilnikda turadi, timerda turadi. 20 minut dars qilasiz. Budilnik keyin nima qiladi? 20 minutdan keyin jiringlaydi. 5 minut keyin dam olasiz. Dam olish faqat qanaqa bo'ladi? Dam olish Instagramga kirish emas. Dam olish Telegramga kirish emas. Dam olish deylik YouTube'ga kirish emas. Dam olish turish, yurish, xonada atrofda aylanish, agar hovlingiz bo'lsa hovliga bir chiqib kelish, borib oshxonaga bitta suv ichib kelish, yoki kimdir bilan gaplashish. O'sha ham 5 minut. 5 minutdan keyin qaytib kelasiz. Ya'ni miya nima qilish kerak? Chalg'ish kerak. Boya dars qildi 20 minut, 5 minut dam olinadi. Keyin yana 20 minut dars qilinadi, 5 minut dam olinadi. 20 minut dars qilinadi, 5 minut dam olinadi. Keyin 4-20 minutdan keyin 15 daqiqa nima qilinadi? Dam olinadi. Demak, mana shu yerda siz 1 soat 20 minut dars qilib, yarim soat nima qilar ekansiz? Dam olar ekansiz. Faqat bunday qilish kerak emas. Ya'ni 1 soat 20 minut qo'yaman-da, keyin yarim soat birdan dam olib olaman, uxlab olaman yoki nimadir qilaman deyish xato. Nima uchun xato? Chunki boyagi 1 soat 20 minutda biz fokusimiz 1 soat 20 minutgacha nima qilmaydi? Chidamaydi. Tushunasizmi? 1 soat 20 minutgacha nima qilmaydi biz fokusimiz? Chidamaydi. Masalan, biz dars o'tganimizda ham mana bir dars polni reading qilmaymiz ko'p holatda. Masalan, reading qilamiz, masalan, bizda mana bizda o'qiganlar biladi. Birinchi uyga esman tahlil qilaman. Uje keyin yangi mavzuga o'tish kerak. Yangi mavzu tushuntiraman. Uje nima qildi? Fokus nima qildi? O'zgardi. Undan keyin listeningga o'tib ketamiz. Undan keyin speaking yoki grammatikada ham turli xil kitoblarimiz bor. Birinchi bitta mavzuni so'rayman, keyin mavzu o'taman va hokazo. Dars qilayotganingizda ham xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Ya'ni 1 soat 20 minut umumiy dars qilasiz. Faqat nima qilish kerak? Dam olishlarni to'g'ri qo'yish kerak. Bu texnikamiz nomi nima ekan? Pomodoro texnikasi. Kim shu usuldan foydalangan? Bir kishi, 2 kishi, 3 kishi. Demak, uncha-muncha biladi. Xo'p, buni faqat amalda qo'llash kerak. Masalan, deylik o'zgarishi mumkin. Deylik, men ustoz 20 minut emas, 25 minutga 6 minut qilaman. Bo'lishi mumkin. Tushunasizmi? O'zingizga mos qulay vaqtda. Faqat lekin boya aytganimdek 1 soat 20 minut qilamanda, keyin yarim soat dam olaman yoki 2 soat dars qilamanda 1 soat dam olaman deyish kerak emas. Tushundingizmi? Bu nom nima ekan? Pomodoro texnikasi. Endi boyagiga qaytamiz. Ikkinchisi Pareto qonuni degan narsa bor. Kimdir eshitganmi Pareto qonunini? Hech kim eshitmaganmi? Hech kim eshitmagan Pareto qonuni. Pareto qonunini biz 80 ga 20 qonuni ham deymiz. Mana ko'p o'quvchilarda shunaqa muammo bo'ladi.
Demak, 80 ga 20 qonuni. Endi ba'zan bu o'zgaradi, kimdir 75 ga 25 deydi, farqi yo'q. 80 ga 20 qonuni bor. Buni sizda uyga vazifangiz misolida tushuntirib beraman. Sizda uyga vazifalar bor. Deylik, reading bajarish, listening bajarish, yana deylik, speaking bajarish va masalan bir umumiy vazifalar bor, qanaqadir. Bitta full passage bajarishim kerak, uni tarjimasini yozishim kerak, speakingga ideya qilishim kerak, yana nimadir. O'shalardan buni dars sxemasi. O'zi qonuniyat o'zi nima degani? 80 ga 20. Sizda 80% natijangizda 20% qiladigan ishingiz olib kelib beradi. 20% natijangizda 80% qiladigan ishingiz olib kelib beradi. Ya'ni buni boshqacha qilib dars sxemasida aytadigan bo'lsam, mana shu darslaringizdan eng muhimini birinchi tanlab olishingiz kerak. Masalan, vazifalar tayyorladingiz. Eng qiyin va eng muhimini nima qilish kerak? Birinchi qilish kerak. Ko'p o'quvchilarda nima muammo bor? Birinchi eng osonidan boshlaydi. Eng osoni, eng kerakmasidan vazifani boshlaydi. Tushunasizmi? Nima qilish kerak? Eng qiyinini, eng muhimini birinchi bajarish. Nima uchun shuni qilish kerak? Chunki eng ko'p bilimni o'sha eng qiyin bo'lgan, sizga eng murakkab bo'lgan narsa sizga eng ko'p bilimni beradi. Oson bo'lgan narsa nima uchun oson bilasizmi? Oson bo'lgan narsa nima uchun oson? Kerak emas bo'lgani uchun va siz uni bilganingiz uchun oson. Masalan, deylik, men uchun mana skilllar hisobida aytsa, reading men uchun eng oson. Maza qilaman chunki qilsam. Tushunasizmi? Ko'p imtihonlarimda ketma-ket 9 chiqqan readinglar. Endi hozir men IELTSga tayyorlanadigan bo'lsam, tayyorgarlikda readingdan boshlashim kerakmi? Nima uchun? Chunki u nima? Oson. O'zimga oson bo'lgan narsani ko'p qilib, o'zimga qiyin bo'lgan narsani kam qilsam, nima bo'ladi? Bo'lmaydi. Abituriyentligimda bitta shunaqa holat bo'lgan. Ona tilida tayyorlanardik, ingliz tilida, ona tilida. Bir vaqtdan ketdi, ingliz tili 36 ta chiqqan. O'sha paytda ona tilim 30 ta chiqqan. Ona tili adabiyotda tayyorlanayotgan paytimda shunaqa holat bor edi. Shunaqa mavzular bor, menga yoqmaydi. Lekin testga ko'p tushardi. Masalan, shunda bittasi qattiq X va yumshoq H, ya'ni X va H. Bilamiz-a? Hammada muammo bo'ladi. Kamida har bir kishi bitta X bilan H ni noto'g'ri yozib, ona tili ustozidan gap eshitgan-a? To'g'rimi? Bo'lgan. Ustozimiz, ona tili ustozimiz Yunus aka degan ustozimiz bo'lardi, menimcha ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. O'sha ustozimizga borardik, aytardilar, buni o'rganinglar. Testga ko'p tushadi dedi. Menga yoqmasdi shu. Qarang, muhimmi? Muhim. Nima uchun muhim? Testga tushadi. Lekin menga yoqmasdi. Derdim, o'qimasdim. Undan ko'ra boshqa narsani qilaman derdimda, shuni o'qimasdim. Va testimda naq 3 ta savol shundan chiqdi. Tushunasizmi? Agar men o'sha o'qiganimda 30 ta emas, nima qilgan bo'lardim? 33 ta bo'lardi. 30 ta ishlaganman-da. Adabiyotda Heinrich Heine degan yozuvchi bo'lardi. 8-sinf adabiyotda menimcha hozir kitobdan chiqib ketgan. O'shanda ham o'shani hayot ijodi bu shuni she'rlari yoqmasdi menga. Qanaqadir shu mavzuni har doim kelsam, derdim, o'qimasdan o'tib ketardim. Shu mavzudan 2 ta savol tushgan. Tushunasizmi? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim bu shunaqa qonunki, siz eng qiyin va eng muhim bo'lgan narsani birinchi qilishingiz kerak. Agar ko'p o'quvchilarda shunaqa bo'lmadi, oson narsani birinchi qiladi-da, osonlardan boshlab bajaradi-da, qiyiniga kelganda nima qiladi? Bajarmaydi, charchab qoladi yoki vaqti yetmaydi deydi, ulgurmaydi deydi-da va u qolib ketadi va o'sha narsada nima bo'ladi? Katta bir muammo paydo bo'ladi. Tushunasizmi? Demak, mana uyga vazifa tayyorlanayotganingizda qanaqa soha bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa til bo'lishidan qat'iy nazar, eng muhim va eng qiyinini nima qilishingiz kerak? Tanlab olishingiz kerak. Xo'p, demak, mana shu qonunimizning nomi nima ekan? Shu qonunimizning nomi nima ekan? Pareto qonuni. Kelishdingmi? Demak, birinchi qonunimiz nima bo'ldi? Texnikamiz Pomodoro texnikasi. Ikkinchisi nima bo'ldi? Pareto qonuni bo'ldi. Endi o'rgatadigan narsam Xo'p. Endi Eisenhower matritsasi degan narsani o'rgataman. Mayli, bu ochmadi. Yodimda bilaman. Demak, qarang. Eisenhower matritsasi degan narsa bor. Eshitganmi kimdir? Eisenhower degan matritsa bor. Shu odam shunaqa texnikani yaratgan. Eisenhower matritsasi deyiladi. Siz qilishingiz kelgan ishlar bor-ku, masalan, vazifalar deylik, mana biz til o'rganish haqida gaplashyapmiz. IELTS o'qiydi. Kim IELTS o'qiydi mana shu yerda? Kim grammatika o'qiydi?
Kim shuni o'rtasi o'qiydi deylik, pre-IELTS shunaqa kurslar o'qiydi. Yaxshi. Siz qiladigan ishlar bor-da. O'shalarni 4 ta jadvalga bo'lib olasiz. Eisenhower matritsasida 4 ta jadval. Birinchisi siz qilishingiz kerak, ya'ni nima deylik, muhim va hozir qilishingiz kerak. Birinchi ish. Mana birinchi hamma ishlarni yoza olasiz, qilishingiz kerak bo'lgan. 30 ta ishingiz bordir, 40 ta ishingiz bordir, 50 ta ishingiz bordir. Uni 4 ga bo'lasiz. Birinchisi o'sha ishni qilish muhim va uni hozir qilish kerak. Tushundingizmi? Xo'p, ikkinchisi muhim keyin qilsa ham bo'ladi. Ya'ni muhim ish faqat bugun emas, ertaga qilsa bo'ladi. Hozir emas, kechga qilsa bo'ladi. Bugun emas, indin qilsa bo'ladi. Uchinchisi muhim emas, lekin hozir qilish kerak. Shunaqa ishlar bo'ladi-yu. Hozir qilish kerak, lekin unda muhim emas. Tushundingizmi? Yoki aynan siz qilishingiz shart emas, biroq qilsa ham bo'ladi, deying. To'rtinchisi muhim emas va keyin qilsa ham bo'ladi. Mana shu 4 taga ajratib olish kerak. Endi mana bu 3-inchisi bilan 4-inchisi bizga uncha kerak emas. Bizda hozirgi o'qish jarayonimizga to'g'ri kelmaydi, lekin hayotdagi ishlarimizga yordam berishi mumkin. O'qishimizga uncha shart emas. Lekin o'qish jarayonimizda mana bu ikkalasini ajratib olishimiz kerak. Bu ham boyagi Pareto qonuni dedim-ku. O'shanga tipi o'xshab ketadi. Ya'ni ishlaringizni bo'lib oling. Muhim ish hozir qilish kerak, muhim ish keyinroq qilish kerak. Lekin muhim emas hozir qilsa bo'ladi, lekin muhim emas keyin ham qilsa bo'ladi. Mana shularda eng muhimi qaysi biri bo'ldi? Birinchisi. Ya'ni muhim va uni nima qilish kerak? Hozir qilish kerak. Agar u muhim, masalan deylik, reading bajarishingiz kerak, uni bugun qilishingiz kerak, chunki ertaga kun bo'yi ko'chada yurasiz. Darsingizga to'g'ri maktabdan chiqib borasiz, ulgurmaysiz. Demak, u muhim reading, 1 soatlik ish. Va uni qachon qilish kerak? Hozir qilish kerak. Ikkinchisi, hop 20 ta so'z yodlash kerak. Muhimmi? Muhim. Lekin uni ertaga soat 4 gacha ko'chada ham yodlab tursa bo'ladimi? Bo'ladi. Tushunasizmi? Mana shu ishlarga ajratib chiqasiz. Muhim hozir qilishim kerak, muhim keyinroq qilsam ham bo'ladi. Buni nomi nima ekan? Eisenhower matritsasi. Winners Academy. Everyone can be a winner.